54'ten savolga qaraymiz. 36 gram uglerod berilgan. Hozir olamiz. Vodorod berilgan 4/214 10^24. Buni 6.02 10^23 ga bo'lib yuborsak, bizada kelib chiqadi uni moli. 7 mol kelib chiqdi. Molga o'tsak, hozir qulay bizada. Vodorod 7 mol ekan. Keyin kislorod atomlarining moli 2 mol. Bizdan atomlardan tashkil topgan moddaning formulasini aniqlang deyapti. Ya'ni 3 mol uglerod, 7 mol vodorod va 2 mol kisloroddan tashkil topgan birikmani. Uchun biz massa bo'lsa massaga, mol bo'lsa molga bo'lamiz. Mol nisbati kelib chiqish uchun shu ishlarni amalga oshirishimiz kerak. Massasi berilgan, demak 1 molni massasiga bo'lamiz. Moli berilgan, demak 1 molga bo'lamiz. Moli berilgan, 1 molga bo'lamiz. Bo'ladigan bo'lsak, bunda 3 kelib chiqadi, bunda 7, bunda 2. Bu mol nisbatlari, ya'ni indekslar degan. Formulasi C3H7 O2 bo'lgan. Demak, formulasi bunaqa bo'lgan modda qaysi bo'lishi mumkin? Organik birikma hisoblanadi, qaysi bo'lsa ham. Demak, javobimiz C javob bo'ladi. Demak, 54-savolning javobi C javobi.